Uchta o'g'li bor edi uning. Uch o'g'ilning uchta xotini. Ikki varoq dori ro'yxati. Qay biriga aytsin botinib. Har birida ikki, uch bola, har birida ro'zg'or degan g'or, maktab, bog'cha, kunda 100 chiqim. Undan boshqa ming tashvishi bor. Har bir dori otni kallasi. Pensiya o'lgur urvoq bo'lmaydi. Og'ir keldi shu qish chillasi. Chiday desa, og'riq qo'ymaydi. Yotmasangiz bo'lmaydi, xola. Doktor yigit jiddiy chayqar bosh. "Xo'p, xo'p", deydi. Tez yordam ketgach, to tonggacha dardga berar dosh. Qo'ng'iroq qil, o'g'lingni chaqir. Xunob bo'lar ota darg'azab. Qo'ying, o'zi kep qolar axir. Umid qilar eshikka qarab. Nima bo'lsa, faqat sizgami? Shunda ham bir dunyo qarzdasiz. Puli yaxshi, dardi bizgami? Eh, dadasi, buncha soddasiz. Obbo, o'zi pul yo'qligida yana dori, kasalxonami? Ana, olib borsin akangiz, onangiz bir sizga onami? Peshonaga yozgani bo'lar, bandasining qilgani bekor. Shuncha olib bordingiz, yetar. Ana, ikki akangiz ham bor. Borgan sari umidi so'nib, ona ichga yutar dodini. Uchta o'g'li bor edi uning. Uch o'g'ilning uchta xotini. Yurdi, yurdi, yiqildi oxir. Yotib qoldi ona mushtipar. Borishgandir, borgandir deya biror o'g'li olmadi xabar. Faqat birdek dard chekardi chol, his qilmasdi ochmi, to'qligin, birinchi bor va oxirgi bor alam qildi qizi yo'qligi. Azob, og'riq, isitma, titroq. "Oh", dedi-yu ko'z yumdi, tindi. Jiringladi axir qo'ng'iroq. Onang o'ldi. Kelarsan endi. "Qaytar dunyo, qaytar albat", deb aytolmadi birov botinib. Yig'lar edi "onam, onam" deb uch o'g'ilning uchta xotini. Xo'rsinardi ota mung'ayib, hol so'rmoqqa kimning bor haddi? Bir chekkada yotar sarg'ayib ikki varaq dori ro'yxati. Uchta o'g'li bor edi uning. Uch o'g'ilning uchta xotini.